Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Toshkent manzillari loyihasi bilan bugun ham xonadoningiz mehmonimiz. Aynan bugun biz sizlarga yoz bo'lishiga qaramasdan ta'lim jarayonidagi islohotlarni taqdim etmoqchimiz. Mana shu borada olib borilayotgan ishlar bilan tanishtirmoqchimiz. Aynan biz Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida turibmiz va 135-chi sonli maktab hududiga kirib kelar ekanmiz. Bir ma'lumotni aytib o'tishimiz kerak. Mazkur maktab 1984 yildan buyon o'quvchilarni o'z bag'riga chorlab kelmoqda va bugungi kunda sport bilan shug'ullanishlari uchun yangi imkoniyatlarni ham taqdim etyapti. Ular nimalardan iborat? Albatta, bu borada biz maktab direktori bilan suhbatlashib bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Rahmat. Toshkent telekanalining Toshkent manzillari loyihasidamiz. Aynan biz xabar topdikki, aynan mana shu hududda ko'plab e'tiborga molik ishlar amalga oshirilayotgan ekan. Albatta, tashabbusli ochiq budjet tanlovida o'quvchilarimiz uchun yaxshi sharoitlar yaratish maqsadida bir qancha ishlarni amalga oshirdik. Ya'ni ularni sport to'garaklariga faol qatnashishi, ular doimiy sport bilan shug'ullanish, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun qo'limizdan kelgancha shu ochiq budjet tanlovi asosida jamoamiz bilan birgalikda bir qator ishlarni amalga oshirdik. Mana shularni ko'rsak bo'ladi. Marhamat, marhamat. O'lmas aka, aynan mazkur maktab 1984 yildan buyon o'z faoliyatini olib borayotgan ekan. Albatta, shunday. Aynan 2023-2024 o'quv yilida necha nafar o'quvchilar bu yerda ta'lim olishdi? Endi yangi o'quv yilda albatta o'quvchilar soni birmuncha ko'payadi, o'zgaradi. Albatta. Hozirgi kunda, ya'ni 2023-2024 o'quv yili yakuni holatiga 783 nafar o'quvchimiz bor, ta'lim olmoqda. Ya'ni o'sha 1 sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan. O'zi maktabimiz quvvati 560 o'rinli maktab. Ya'ni bizda hozir 1.4 koeffitsient bilan ta'lim olmoqda o'quvchilar, ikki smenada, ikki navbatda, ya'ni. Demak, aynan o'zgarishlarni mana shu hududdan ko'rishimiz mumkin, to'g'rimi? Ha, albatta. Bu joyimiz ilgari bo'shayotgan joy bo'lgan. Endi ko'rimsiz, ilgari o'sha 2022 yilda maktab direktori bo'lib kelgan bo'lsam, avgust oyida o'sha paytda bu joyda qarovsiz yotgan joy bo'lgan. Mana shu joyda jamoamiz bilan birgalikda tashabbusli ochiq budjet tanloviga qo'ydik, tashabbus bilan chiqib, o'quvchilar uchun sport, ya'ni maktabimizda futbol maydoni bo'lgan, lekin basketbol, voleybol maydoni bo'lmagan. Shuni loyihaga kiritib, mana shuni jamoa bilan birgalikda qo'yib o'ynadik va buni yutib oldik. Mana ko'rib turganingizdek zamonaviy basketbol, voleybol hamda tennis maydoni bunyod bo'ldi. Demak, ko'p funksional aynan maydoncha ekan. Mana shu ko'p funksional maydonchani hozir ayni damda biz ichkaridan ham tomoshabinlarga taqdim eta olamiz. Bemalol, bemalol, marhamat. Mana kuzatayotganingizdek, aynan yoz fasli bo'lishiga qaramasdan, ta'lim jarayonidagi xodimlar yangi o'quv yiliga mana shunday tayyorgarlikni olib boryapti, to'g'rimi? Albatta. Mana shu yutib olingan o'sha 1 milliard so'm mablag' hisobidan, ya'ni o'sha pul ichidan, yutib olgan summa ichidan mana shu stadion bunyod etildi. Mana ko'rib turibsiz, basketbol, voleybol hamda tennisga moslashtirildi. Ya'ni o'quvchilar bir vaqtning o'zida 3 ta sport turi bilan bemalol shug'ullana oladi. Albatta, hozir shiklarni ham ko'ryapmiz, yangi zamonaviy ko'rinishdagi. O'sha yangilikni nimadan ko'rsa bo'ladi? Savatchasidan ko'rsa bo'ladi. Iplari hozir mana hali urinmagan desak ham bo'ladi. Demak, aynan yangi o'quv yilini mana shunday katta stadionda o'quvchilar maroq bilan boshlab olishadi. Eng muhimi, bu yerda xavfsizlik ham alohida qaratilganligini ko'ryapmiz hozir. Albatta, o'quvchilar yiqilganda jarohatlanmasligi uchun bular rezina nimalardan foydalanildi va zamonaviy qoplama bilan qoplandi. Bundan tashqari, ana ko'rsataman, mana moslashtirildi. Ya'ni o'sha basketboldan tashqari o'quvchilar voleybol o'ynagan kelgan paytda mana pastdagi anaqasi bu tennis kitki, bunga tennis setkasi tortiladi. O'sha razmerlari standart bo'yicha qo'yilgan. O'sha necha qancha masofa bo'lishi kerak, qancha balandlikda bo'lishi kerak, shunga moslashtirilgan. Voleybolda bun bilan tepadagi torsa voleybol bemalol o'ynashligi mumkin. Basketboldan tashqari. Albatta, hozir ham voleybol, ham basketbol, ham tennis, katta tennis bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'lgan o'quvchilar orasida ehtimol yaqin kelajakda ham aynan chempionatlarda qatnasha oladigan malakali sportchilar ham yetishishi mumkin. Albatta. Menimcha bu borada aynan faqatgina jismoniy tarbiya o'qituvchilari emas, yana yollanma qanday professional sportchilar ham jalb qilinsa kerak. Albatta, Barkamlo avlod maktablari, bolalar, o'smirlar sport maktablari bilan biz albatta hamkorlikda ishlarni amalga oshirib bormoqdamiz. Bu bilan birgalikda mana o'zi maktabimizda basketbol to'garagi ochilgan, ya'ni o'sha bolalar sport maktabi bilan hamkorlikda
Undan tashqari hozir voleybol akademiyasi keldi maktabimizga, yaqinda keldi. Ular bilan hozir shartnoma ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Ular o'z faoliyatini boshladi hozirgi kunda. Endi xudo xolisa hozir aytib o'tganingizdek, shu katta tennis bo'yicha chetdan to'garak rahbari qilib yoki o'sha sport maktablari bilan hamkorlikda uni ham ochish niyatida turibmiz arafasida xudo xolisa. Va eng quvonarli tomoni shundaki, aynan mana shu hududda agarda haqiqatan ham mana shu maydon o'z faoliyatini boshlagandan so'ng o'sha to'garaklarga nafaqat maktab o'quvchilari balki atrofdagi mahalla kuyda istiqomat qilayotgan fuqarolar ham kelishlari mumkin. Albatta, uyushmagan yoshlar bu maktabda nafaqat soat 1 gacha, 2 gacha, balki soat 10 gacha bemalol atrofdagi yoshlarimiz ishdan bo'sh paytda yoki darsdan bo'sh paytda bemalol kelib, u dars paytida yoki o'sha o'quv yili paytida emas, mana yoz ta'til paytlarida bemalol soat ertalab 8 dan kechki soat 10 gacha sport bilan bemalol shug'ullanish imkoniyati bor. Albatta, va mana shunga sharoitni ham biz hozir yuqorida ko'rsatilgan o'sha projektorlar uchun qoldirilgan joylardan ham ko'ryapmiz. Buni ham tez kunlarda o'rnatamiz. Uni yaxshi tomoni sport bilan shug'ullangandan keyin albatta prezidentimiz aytgandek, jinoyatchilik eng asosiy narsa, jinoyatchilikni biz oldini olamiz. Ya'ni yoshlarimiz bo'sh vaqti bo'lmaydi, sport bilan shug'ullanadi, foydali ish bilan shug'ullanadi. Mana shuning uchun ham bu narsalarni biz maktabda tashkil qildik. Bo'lmasa kerak, sizlarning yutuqlaringiz yana shundan iborat ekanki, hududingizda yana bitta katta maydon ham bor ekan. Hozir menimcha yaqin kelajakda mana shu maydon bilan ham qandaydir rejalar bo'lsa kerak. Albatta, to'g'ri aytdingiz. Bu maydonimiz 2020 yilda tuman hokimligi tomonidan qurib berilgan o'quvchilar uchun, ya'ni futbol bilan shug'ullanish uchun qurib berilgandi. Hozirgi kunda maydonimizni holati muddat o'tgani uchun ozgina yomonlashganlik sababli buni ham bu yil rejaga kiritdikda ko'rib chiqib, jamoamiz bilan birgalikda ochiq budjet tanloviga qo'ydik. Ya'ni qo'yib buni ham albatta jamoa bilan birgalikda yutib oldik. Ya'ni o'sha 1 milliard 360 million pul yutib olindi. Bu summaga mana shu stadionimiz endi nafaqat qaytadan ta'mirlanadi, balki endi stadionimizni tom qismi ham yopiladi, o'rindiqlar qismi yopiladi. Bu stadionimizda xuddi mana stadionimizga o'xshab 3 ta sport turi bilan bir vaqtning o'zida, ya'ni futbol, kamondan o'q otish hamda stol tennisi. Qishini yozini eng yaxshi o'rinli joyi shundaki, endi nafaqat yozda yoki havo yaxshi tomonda, qishin yozin, yomg'irmi, qormi, bolalar bemalol 3 ta sport turi bilan shug'ullana oladi. Demak, barcha mas'ullarga moslashgan tarzda mana shunday ishlar agarda haqiqatan ham amalga oshirilsa, demak, aynan o'quvchilar orasida o'sha sportga bo'lgan qiziqish yana ham ortib ketadi. Lekin aynan maktab hududida yana o'quv, yana markazlar ham faoliyat ko'rsatayotgan ekan. Albatta, maktabimizda 3 ta xonamiz bo'lgan, u ham albatta bo'shayotgan xonalar bo'lgan. Buni albatta o'rganib chiqqandan keyin mana shu 3 ta bo'shayotgan xonamizni o'quv markaziga berish, ya'ni o'quv markazini maktabga olib kelish, prezidentimiz aytib o'tganidek, o'quvchilar maktabdan tashqarida emas, darsdan keyin maktab o'zida o'sha qaysi fanga qiziqsa, o'sha fandan o'quv markazlarida tayyorlanishini, yana bir asosiy tomoni, agar biz o'zimizda o'sha o'quv markazlarini tashkil qilsak, o'quvchi uchun, ota-ona uchun ham arzonroq, ham qulayroq bo'lishini inobatga olgan holda o'quv markazimiz tashkil qildik va unda o'sha budjet, ochiq budjet tanloviga hojatxona va yuvinish xonasi bo'lmagan u joyda biz uni qo'yib, yutib va ta'mirdan chiqardik. Agar imkoniyat bo'lsa, hozir o'zingizlarga ko'rsataman. O'quv markazimiz, ya'ni o'sha vazirimizning maktabgacha ta'lim, maktab ta'lim vazirligining buyrug'i bilan yaqinda chiqqan, ya'ni 23 aprel 2024 yil 130 sonli buyruq asosida tekin ijaraga berish asosida shartnoma qildik hozir. Albatta, mana shu jarayonlarni biz birozdan so'ng taqdim etamiz. Sababi ayni damda mana shu hududga oid bo'lgan qo'shimcha ma'lumotlarni albatta biz tasvirlar orqali ham havola etishga harakat qilamiz.
Hozir mana yoz faslida bo'lishiga qaramasdan, bu yerda hozir o'quvchilarni dars jarayonida ham ko'ryapmiz. Bu o'sha markaz hududidagi, to'g'rimi? Biz markaz hududida turibmiz hozir. Mana shu maktabimiz qoshida ochilgan, o'sha maktabgacha ta'limni hozir aytib o'tganimdek, vazirimiz 2024 yil 23 apreldagi 130 sonli buyruqlar asosida bepul ijaraga berish va buni hisobiga o'sha mahalladagi kam ta'minlangan ayollar daftarida turuvchi, temir daftarda turuvchi oila farzandlarini 10%gacha bo'lganini bepul o'qitib beradi. Ana shuni tashkil qilganmiz. Bu yerda ingliz tili, matematika, mental arifmetika, pachimuchka tayyorlov kurslari bor va bundan tashqari IT yo'nalishi ham ochilgan. Aha, demak aynan 5 yo'nalish bo'yicha hozir bu yerda markaz o'z faoliyatini olib borayotgan ekan. Yozgi ta'tilda o'quvchilar o'sha o'z bilimlarini yana ham kengaytirishlari, yetishib olishlari, agar o'sha boshlang'ich ta'limga tashrif buyurayotgan bolajonlar esa o'sha maktabga tayyorgarlik ishlarini mana shu yerni o'zida amalga oshirishar ekan. Albatta. Mana bu oshxonamiz mana o'sha ochiq byudjet tashabbusli ochiq byudjet tanlovida o'sha stadionimiz hamda tualet, hojatxona, kanalizatsiya sistemamizdan 200 million oshib qolgan edi. 200 millionni mana shu oshxonani ta'mirlashga yo'naltirdik va ko'rib turganingizdek oshxonamiz mana holat juda achinarli holatda bo'lgan. Ilgari mana hozir to'liq qaytadan ta'mirlandi. O'quvchilar uchun shart-sharoitlar o'sha sanitariya gigiyena talablariga mos ravishda ta'mirdan chiqardik. Hozir ko'rib turibmiz, bu yangi ta'mirdan chiqqan hudud ekan. Demakki, yangi o'quv yilida bolajonlar bemalol kelib, bu yerda o'sha o'zlari istagan, o'zlari miriqib taomlanadigan taomlarni iste'mol qilishlari uchun bemalol sharoit ham yetarli ekan va yorug'likka ham menimcha alohida e'tibor qaratilgan bu yerda, to'g'rimi? Albatta, albatta. Chiroqlar sonini ko'paytirdik, chunki yorug' bo'lish shart bu joy. Shuning uchun yorug'ligiga alohida e'tibor qaratilib, yorug'lik keyin yana bitta eng e'tiborga moyil tomoni mana ilgari bu oshxonamizda ovqat tarqatish joyi kichkina bo'lgan, ya'ni 1 metr uzunligida bo'lgan, bu yoq tomonda bo'lgan. Loyihaga o'zgartirish kiritib, o'zim qo'shimcha qildimda, o'quvchilar uchun albatta birinchi navbatda bilasiz, o'quvchilar tanaffusga chiqqan paytda yuqori sinf o'quvchilari albatta boshlang'ich sinf o'quvchilariga qiyinchilik tug'diradi. Ana shuni hisobga olgan holda mana katta qilib, uchtalik qilib, bemalol bir vaqtda o'zida ham boshlang'ich ham yuqori sinf o'quvchilar bemalol o'ziga kerakli bo'lgan mahsulotni sotib olishi mumkin. Aynan mana shu yerda faoliyat olib boradigan xodimlar uchun ham sharoitni yaratilganligini ko'ryapmiz. Kenggina chiroyli va zamonaviy talablarga javob bera oladigan. Albatta, mana hozir sizlar ichkariga kirib ko'ringlar. Ichkarida ham o'sha siz aytgandek, hozir aytib o'tganingizdek, o'sha xodimlar uchun ham sharoit yaratilgan va bundan tashqari o'sha bolajonlarimizni qish kunlari, ya'ni sovuq paytlarda qo'lini yuvish, yuzini yuvish, ya'ni o'sha sanitariya gigiyena talablari bo'yicha aniq qilganda issiq suv doimiy bo'lishi uchun aristollar o'rnatildi. Bu aristollar ilgari bo'lmagan, hozir ichkariga kirsanglar ularni ham ko'rib o'tasizlar. Va bundan tashqari bitta bo'sh joyimiz bor edi, yonbosh tomonda hozir kiramiz. O'sha joyimizni ta'mirdan chiqartirib, eski holat juda yomon bo'lgan, eshiklari kichkina, odam sig'maydigan kattalashtirib pedagoglar uchun obedda ovqatxonadan joy qildik. Demak, aynan o'qituvchilar uchun ham sharoit qildik. Hozir ko'rsataman, hozir kelsanglar ko'rasizlar. Demak, aynan o'sha pedagog xodimlar uchun alohida hududni tashkil etilganligi ham qaysidir ma'noda o'quvchilarga ham yaxshi sharoitni yaratadi. Albatta, mana bu oziq-ovqatlar saqlanadigan joy qilindi. Hozir svetim yo'q. To'la remontdan chiqarildi. Bu joyimiz elektr shitlar joyi, bunga ham alohida e'tibor qilib eshiklar ichlarini to'liq remontdan chiqardik. Mana bemalol ichkari tomonda ayni mergan ovqatlar bemalol naryoda mahsulotlar saqlasa bo'ladi. Marhamat, mana hozirgi aytib o'tgan joyim, bu joydan ilgari bu yilda bu xonalar qarovsiz holatda bo'lgan, eski holati, buni ham to'liq remontdan chiqarib mana muokala qildik. Hozir bu joyi endi o'zimizni Ariston, yoqqa ham Ariston qo'yildi. Bu issiq suvni oshxona xodimlari uchun
Bu yerdagi aristonimiz o'quvchilar uchun. Nari tashqarida doimiy ravishda qishin yozin issiq suv, sovuq suv doimiy ishlab turadi. Mana shu joyda xodimlar uchun joy qilmoqchimiz. Mana bitta ishimiz qolgan. Mana masjiddan devor yopiladi va o'qituvchilar uchun ham sharoit yaratiladi. Albatta o'qituvchilar bu yerdan bemalol kirib, ovqatlanib chiqib ketadi. Albatta ham o'quvchilarni, ham xodimlarni o'ylagan holda bu jarayonlarni amalga oshirdik. Mana bu joylarimiz ham o'sha tashabbusli byudjet loyihasida ta'mirdan chiqarildi. Ya'ni o'g'il bolalar hamda qiz bolalar uchun hojatxonalar, kiyinish yechinish xonalari hamda yuvinish xonalari to'liq ta'mirdan chiqarilib, o'sha barcha sharoitlar yaratish maqsadida o'sha suv, sovuq suv nimalari, aristonlari o'rnatib berildi. Albatta, bugungi kunda aynan sportga bo'lgan mana shu muassasada e'tibor juda ham kengaygan ekan. Menimcha, mana shu jihatlar ham alohida e'tibor qaratilishi kerak edi. Hozir aytayapsizki, yuvinish xonalari ham deyapsiz? Marhamat, mana hozir ko'rsataman, ko'rib o'tasizlar. Bu qiz bolalarimiz uchun kiyinish, yechinish xonasi va bu qizlar uchun tashkil qilingan o'sha yuvinish xonalari, ya'ni sport bilan shug'ullangandan keyin bemalol yuvinib chiqib ketishlari uchun. Bu yerda hozir mana shu jarayonlar hammasi mana shu ochiq byudjet tanlovi asosida shu nimada yutib olindi va ta'mirdan chiqarildi. Mana shu ochiq byudjet jarayonlarida ham ko'plab o'sha muassasalarga aynan mana shu jihatdan ko'mak berilayotganligi quvonarli hol, sababi maktabni o'zini kuchi yetmaydi, to'g'rimi, shunday ishlarni amalga oshirishga. Bu ozgina mablag' talab qilmaydi, bu katta mablag' talab qiladi o'shlar. Qadrli tomoshabinlar, mana shu hududga oid bo'lgan qo'shimcha ma'lumotlarni albatta biz sizga tasvirlar orqali ham havola etamiz. Demak, bizdan uzoqlashmang deymiz. Men jisman tarbiya o'qituvchisiman. Shu maktabda 2015 yildan beri faoliyat yuritaman. Asta-sekinlik bilan rivojlanib boryapti maktabimiz. Mana hozirgi kunga kelib qaraydigan bo'lsak, prezidentimizning 5 ta tashabbus olimpiadasi yo'nalishi bo'yicha katta ko'lamli ishlar olib borilyapti. Bu bo'yicha sport musobaqalarida erishilgan yutuqlarimiz ham juda ham ko'proq desam ham bo'ladi. Asosan mana hozirgi kunda bizga yaratib berilayotgan shart-sharoitlar, basketbol polyalari, voleybol katta tenniska sharoitlar qilinib berildi. Mana endi hozirgi kunda katta stadionlar qurilyapti. Asosan mini futbolga mo'ljallangan, usti yopiq sport zalida basketbol, voleybol, kickboxing to'garaklari faoliyat yuritadi. Biz asosan maktab sharoitlaridan qaraydigan bo'lsak, 5 ta tashabbus olimpiadasida quvnoq startlari, streetbol, yana futbol musobaqalarida maktab, tuman, shahar bosqichlarida yaxshi natijalarga erishdik. Asosan tennisdan ham yaxshi natijalarga erishib kelyapmiz. Yengil atletika yo'nalishlaridan yaxshi natijalarga erishdik. O'sha bo'lib o'tgan musobaqalarda bu sentyabr-oktyabr oylarida bo'lib o'tdi. 2023-2024 o'quv yilida shu yaxshi natijalarga erishdik. To'garaklarimiz faoliyatlar yuritiladi. Asosan 6 dan 10 gacha kickboxing to'garaklari bo'lsa, kunduzgi smenada basketbol, voleybol to'garaklari faoliyat yuritadi. Qolgan o'qituvchilarimiz bo'lsa, tashqarida tennis stol tennislar bilan yurgizdiradi. Yozgi ta'til mobaynida bizning to'garaklarimiz to'xtatilgani yo'q, yuritilib borilyapti. Asosan kickboxing yo'nalishlari, basketbol, voleybol har birtasi yozgi ta'tilda maroqli o'tkazilyapti. Bolalar uchun bor, hamma to'garaklar yurgizilib borilyapti. Mana bu yutuqlarni ko'rib, medal va foto suratlarini ko'rib, bu yerni bir muzey sifatida tasavvur qildim. Sababi ular hammasi emas, mana bu yerda orqada ham turibdi. Natijalar haqida ham bir suhbatlashsak. Natijalarimiz juda ham ko'p. 5 tashabbus olimpiadasi yo'nalishi bo'yicha quvnoq startlari yo'nalishida tumanda faxrli birinchi o'rinlarni egalladik. Mana tumanda olgan erishgan yutuqlarimiz, shaharda olganlarimiz bor. Keyin basketbol yo'nalishi bo'yicha ham Rossiyada bo'lib o'tilgan ochiq turnirda ham sherigimiz, trenerimiz Berdishev Renat Hamidovich faxrli ikkinchi o'rinda olib keldi. Ikkinchi o'rinda olgan streetbol bo'yicha Toshkent shahar chempionatida birinchi o'rinda olgan. 2023 yilda erishilgan yutuq. O'zimning yo'nalishim bo'yicha kickboxing yo'nalishi bo'yicha Toshkent shahar kubogida
faxrli birinchi o'rinni egalladik. Birinchi o'rin. Bu shaharda, respublikada, xalqaro turnirlarda bolalarimiz 20 dan 30 dan ortig'i O'zbekiston chempioni. Kickboxing yo'nalishi bo'yicha hozirgi kunda zalda 100 dan ortiq bola shug'ullanadi. Ha, ta'til vaqtida ham. 4 ta guruhimiz bor, 4 ta guruhda bolalarimiz shug'ullanib keladi. Bu erishilgan yutuqlar bular. Bunisi basketbol, voleybol bo'yicha tumanda birinchi o'rinda olganimiz. Eski yutuqlarimiz. Demak, sportning har qanday yo'nalishlari bo'yicha mana shunday o'ziga xos bo'lgan yutuqlarga erishyapsizlar. 2024-2025 o'quv yilida ham menimcha bu ko'rsatkichlar yana ham oshadi, sababi sharoitlar yaxshilanyapti. Bizda sharoitlar ancha ham yaxshi rivojlanib boryapti. Mana Open Budget harakati bilan mana maydonlarimiz ham, sport zallarimiz, razdivalka, dushovoylarimiz ancha keng ko'lamli sharoitlar yaratib borilyapti. Bizga bo'lgan ishlar ancha rivoj topyapti. Buni mobaynida 2024-2025 o'quv yilida yanada buni mevasini yanada harakat qilib, yanada yuqori cho'qqilarga erishamiz degan umiddaman, xudo xolisa. Albatta, biz ham mana shu umidlaringizga qo'shilamiz. Sababi agarda poytaxtimiz Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanidan mana shunday yirik sportchilar, katta yutuqlarga erishgan sportchilar chiqsa, biz ham albatta bundan faxrlanamiz. O'lmasak albatta biz hozir hududni aylanib chiqdik, o'sha qilingan ishlarni ko'rdik. Haqiqatan ham maqtovga arzigulik darajasida, sababi yangi o'quv yilida agarda o'quvchilarga mana shunday sharoitlar taqdim etilsa, ularni o'quv sifatiga ham o'zining ijobiy hissasini qo'shadi. Va hozir aynan ko'rsatuvimizni mana shu hududga oid bo'lgan qismini yakunlar ekanmiz. Yuqorida siz yana quvurlar borasida ham nimadirlar degandingiz. Albatta, bu mana shu ochiq budjet tanlovida yutib olingan o'sha mablag' ichida mana shu maktabimizda eng muammoli bo'lib kelgan, yaqin 20 yil qiynab kelgan muammo bo'lgan, ya'ni bu suv oqova tizimini qo'shni hududdan o'tganligi va buning oqibatida maktabda bir qancha noqulayliklar, muammolar keltirib chiqarilgani sababli mana shuni loyihaga buni ham qo'ydik va endi bunda asosiy sabab tumanimiz hokimi katta yordam berdilar. Nilfar Anvarovna shaxsan o'zlari bosh bo'lib mana shu suv oqova tizimini maktab hududiga o'tkazib bizni 20 yildan beri qiynab kelgan muammomizni hal qildi va bundan tashqari o'quvchilar uchun qulay sharoit yaratildi desam agar mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, mana shular haqida biz sizga to'liq ma'lumotlarni imkon qadar berishga harakat qildik. Qadrli tomoshabinlar, umid qilamizki, haqiqatan ham bu ishlar o'quv yilini boshlanguniga qadar o'zi tugaydi, yakuniga yetadi va barcha chiroyli bir sharoitlarni o'zida mujassam etgan mana shu hudud ham asfaltlanadi, to'g'rimi? Albatta, bu hozirgi keyingi ochiq budjet tanlovida keyingi yutganimizda albatta bu hudud to'la 2000 kvadratimiz hududimiz asfalt bo'ladi. Ana shu yo'ldagi toza yo'l to'g'ri tekis holatga keltiriladi. Shu bilan birga mana shu stadionimiz, hozir aytib o'tganimdek, o'sha o'quvchilar uchun sport maydonlari, maktab atrofidagi mana shu chegaralardan ajratilgan devorlari ham pond remont bo'lib, hammasi o'quv yili yakuni boshlanishiga, xudo xolasa sentyabr oyiga o'quvchilar uchun tayyor holatga keltiriladi. Oldingizda hal qilinadigan ishlar juda ham ko'p ekan. Ularda biz sizga kuch-quvvat tilaymiz. Va salomat bo'ling deymiz. Rahmat sizlarga ham, sog' bo'linglar. Qadrli tomoshabinlar, biz esa o'z yo'nalishimizda davom etamiz va shu kabi ahamiyatga molik bo'lgan ma'lumotlarni albatta ko'rsatuv davomini taqdim etishga harakat qilamiz. Demak, aytajak so'zimiz bizdan uzoqlashmang. Qadrli tomoshabinlar, ko'rsatuvimiz taqdimotida davom etamiz. Aynanda biz Yakkasaroy tumanining 530-sonli o'quv hududidamiz, ya'ni maktabgacha ta'lim tashkiloti hududidamiz. Mazkur bino aynan 1934-yil qurilgan ekan. Qarang, mana shu yillar davomida mazkur bino aynan bolalar uchun xizmat qilar ekan. Tarixiy obyekt bo'lgan mazkur bino madaniy meroslar obyekti ro'yxatiga ham kiritilgan, demak, u hech qanday o'zgartirishlarsiz rekonstruksiya qilinishi shart. Bu hududda aynan juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilganligini biz bog'chaning bo'lak qismidan ko'rishimiz mumkin. Zafar, albatta so'nggi yillarda aynan ta'lim jarayoniga, ya'ni o'sha maktabgacha ta'lim jarayoniga ham katta e'tibor qaratilyapti. Bolalarning vaqtlarini mazmunli tashkil etishda mana shunday hovli qismlarda vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun alohida bir ko'rsatmalar bilan ham o'zgartirishlar kiritilyapti, to'g'rimi? Albatta, bizni 530-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 2023-yilning ochiq budjet 2-mavsumida loyihamiz g'olib deb e'lon qilindi va shu loyiha asosida bolajonlarimiz uchun yozgi ayvonchalar, qum maydonchalari, suv havzalari va yozgi o'yingohlar qurib foydalanishga topshirildi. Va hozirgi kunda bolajonlarimiz yozgi sog'lomlashtirish mavsumini qulay shart-sharoitlarda olib bormoqdalar.
Albatta biz hozir ko'ryapmiz, hudud juda ham yetarlicha kenggina ekan va bugungi kunda aynan necha nafar bolajonlar tarbiya olishyapti bu maskanda? Bizning tashkilotimiz 270 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirgi kunda 250 nafar bolajonlarimiz tarbiyalanmoqda. Hozir yoz mavsumi bo'lganligi uchun tayyorlov guruhidagi bolajonlarimiz maktabga yo'naltirilgan va endi yangi o'quv mavsumiga bolajonlarni qabul qilishga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Hozir mana shu hududda turib, biz haqiqatan ham chor atrof bir muncha o'zgarganligini, yangi ko'rinishga, yangi zamonaviy tusga kirganligini ko'ryapmiz. Menimcha o'sha maydonchalarga borib, suhbatimizni davom ettirsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Albatta, albatta. Hozir mana bu ko'ryapmizki, mana shu hududni o'zida bolalar vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun hattoki mana shunday sharoitlar taqdim etilgan. To'g'rimi? Demak, guruhlardan tashqari ham ochiq havoda mashg'ulotlar o'tkazish imkoniyati bor. Bizning bolajonlarimizni yozgi sog'lomlashtirish davridagi faoliyatlarni mazmunli olib borish uchun mana shu maydonchalarimizga qulay sharoitlar yaratishga harakat qildik. Chunki ba'zi bir mashg'ulotlar borki, uni bolajonlarimiz o'z ko'zlari bilan ko'rib rasmlar chizishlari mumkin. Shuning uchun ham dars jarayonlarini olib borish uchun ham qulay sharoitlar yaratilgan. Yoki bolajonlarimiz o'yinchoqlar o'ynashlari mumkin, qum maydonchasida o'ynashlari mumkin. Hammasi bir-biriga yaqin joylashtirilib, bolajonlarimiz uchun qulay qilib qo'yilgan. Ko'ryapmiz, xavfsizlik jihatidan ham, aynan interyer jihatidan ham chiroyli bir dizaynga ega, sababi tom qismlari yopilgan, o'sha yozgi havoda bir muncha salqinlikni baxsh etish uchun kerakli bo'lgan xomashyodan ham foydalanilgan. Ya'ni tom qismlari juda ham qizib ketmaydi. Bu esa mana shu hududda soya salqinligini ta'minlaydi. Va eng muhimi mana bu to'siqlar taxtadan, tabiiy mahsulotlardan ishlatilgan, bolalar ortiqcha shikastlanmasliklari uchun ham sharoit yaratilgan ekan. Va o'rindiqlarni soni chegaralanmagan ekan, eng muhimi, to'g'rimi? Chunki bolajonlarimiz guruhda, har bir guruhda 30tagacha bolajonlarimiz mavjud va shularga emin erkin harakat qilishlari uchun guruh tulchalari cheklanmagan miqdorda va bolajonlarimizda har bir guruh o'yin maydonchasi bir-biridan ajralib turishi uchun ham va bolajonlarning xavfsizligini o'ylash maqsadida ham to'siqlar bilan ajratilgan. Va mana shunday maydonchalar hududda nechta tashkil etadi? Tashkilotimizda 9ta guruh mavjud va bitta majburiy tayyorlov guruhi mavjud. Shuning uchun ham 10ta bolalar maydonchasi qurib bitkazildi. Qadrli tomoshabinlar, demak, mana shu maydonchalar haqidagi kerakli ma'lumotlarni albatta biz sizga tasvirlar orqali ham havola etamiz. Sababi o'z ko'zingiz bilan bu jarayonlarni ko'rsangiz, menimcha o'zingizga kerakli bo'lgan xulosalarni ham chiqarib olasiz. Mana shu suv havzasi ham mana yangitdan ta'mirlab berildi. O'zi mana shu hududda bormi edi? O'zi hududimizda bitta cho'milish suv havzasimiz bor edi va ta'mir talab edi. Hozirgi kunda shu open budget loyihasi asosida bu yangi cho'milish suv havzamiz qurib topshirildi va mana shu cho'milish havzasida bolajonlarimiz jadval asosida cho'milishadi. Hamshira nazoratida albatta. Hamshira har bir guruh uchun jadval tuzib berganlar va mana shu jadvalda o'zlari nazorat qilib turadilar va bolajonlarimiz navbat bilan cho'milishadi.
Albatta bilan deganingizdan shuni anglash mumkinki, aynan bir guruhdagi bolajonlar, ikkinchi guruh mana shu yerda mashg'ulotlarni o'tkazayotganda boshqa mashg'ulotlar bilan mashg'ul bo'lishadi. Albatta. Suvni tozaligiga qay darajada e'tibor qaratiladi? Qancha almashtiriladi? Har bir kun o'tgandan keyin kechki paytda suv chiqariladi va tozalanib, yangidan suv quyiladi va ertangi kunga bolajonlarimiz uchun tayyorlab qo'yiladi. Aynan bolajonlar uchun maxsus mana bunday qurunish moslamalari yotib, miriqib, vaqtlarini qamot qilishlari mumkin ekan, to'g'rimi? Bolajonlarimiz suvdan chiqqandan keyin qurunish uchun mana shu joylarda joylashadilar, o'yinlar o'ynaydilar, har bir guruh o'ziga berilgan vaqt mobaynida foydalanadi va keyingi guruh kirgunga qadar yana hamshira suv havzasini nazorat qilib beradilar, suvni haroratini, tozaligini ko'rib berganlardan keyin ikkinchi guruhga navbat beriladi. Har bir guruh mana shu hamshira nazorati asosida cho'milishga ruxsat beriladi. Eng muhim bolajonlar uchun xavfsiz va yoshlarga mos tarzda mana shu suv havzasi yaratilganligini ko'ryapmiz. Endi esa biz mana shu hududda joylashgan yana sport maydonchasiga ham o'tsak bo'ladi. Albatta bo'ladi. Demak, sport maydonchasi aynan bolalarni yoz kunida sog'liqlarini saqlash uchun katta qismi ham to'silgan, to'g'rimi? Albatta, chunki bolajonlarimiz bu sport maydonchasida yozgi mavsumda ko'proq sport musobaqalarini o'tkazadilar. Shu uchun ham quyosh zararidan saqlash maqsadida yopib qo'yilgan. Va suvni ichimi ham ko'ryapmiz. Bu yerda hattoki kichik turdagi futbol musobaqalarini ham o'tkazishlar mumkin, to'g'rimi? Xavfsizliklar uchun ham bu alohida e'tiborga ega bo'lgan bir qism menimcha. Ertalabki qabulni o'tkazganimizdan keyin bolajonlarimiz bilan bu yerda ba'zi bir guruhlarimiz badan tarbiya mashg'ulotlarini ham o'tkazadilar. Undan keyin esa faoliyatlardan so'ng sport musobaqalari o'tkaziladi. Masalan, kichkintoylar ligasi. Mana shu sport musobaqalarida hamma shartlarni bajarish uchun qulay sharoitlar bo'lishi uchun mana basketbol shtlari, futbol nimalari ham qo'yilgan. Albatta, bugungi bergan ma'lumotlaringizga sizga minnatdorligimizni bildiramiz va biz ayni damda albatta guruhlardagi faoliyatni ham ko'rsatar edik-ku, lekin tushki vaqt bo'lgani sababli biz buni amalga oshirmaganimiz ma'qul, sababi bolajonlarni hozir aynan uyquga ketish vaqtlari, to'g'rimi? To'g'ri. Hozir bolajonlarimiz tushlikdan so'ng dam olish vaqtiga kiradilar. Bolajonlarga sifatli bilim berishdan hormang tolmang deymiz. Yaqin kelajakda bu yerdagi sharoitlar ko'lami yana ham kengayishiga ishonamiz. Albatta, biz ham bu uchun albatta qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz va bolajonlarimizni ta'lim tarbiyalarini bundan-da yaxshilash uchun harakatdamiz. Qadrli tomoshabinlar, ko'rsatuv davomida biz sizga aynan poytaxtimiz Toshkent shahrida joylashgan Yakkasaroy tumanidan joy olgan ikkita o'quv maskani haqidagi ma'lumotlarni taqdim etdik. Ko'rganingizdek, bu yerdagi sharoitlar yaqin kelajakda yana ham ko'plab ijobiy natijalar tomon o'zgaradi. Aynan poytaxtimizni Yakkasaroy tumanidan joy olgan 135-chi sonli o'rta ta'lim maktabida yaqin kelajakda yana bir katta hajmdagi sport maydonchasi o'z faoliyatini boshlaydi. 530-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida esa nafaqat yozgi dam olishlar uchun mo'ljallangan o'yingohlar tashkil qilingan, ta'lim jarayonlari o'ziga xos tarzda amalga oshirilayotgan ekan, bolajonlarning sog'lom bo'lishlari uchun barcha sharoitlar muhayyo etilgan ekan. Toshkent manzillari loyihasining keyingi sonlarida ham biz sizga e'tiborga molik bo'lgan qolgan ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qilamiz. Demak, yangi manzilda yangi ma'lumotlar bilan uchrashguncha omon bo'ling deymiz.